Allah'ım, bazen seni unutup koyamız. Yok, boş ki taşış düşkene de, yok ki kıyınçilik bilen sana geninde emez. O vaxtları fakat senge dua kılamız. Yığlayımız. Ama bazı bir vaxtlar, hamas yakşı bulgeni de, pullarımız köpeygeni de, yakınlarımız yanımızda bulgeni de, seni unutup koyamız. Ha, afsus ki şunday. Boshimizga biror qiyinchilik kelganida esa dunyodagi barcha sabablarni qilamiz. So'ngra hech iloji qolmaganida senga yiqilamiz. Ya Allohim, oxirgi umidim sendan deb yig'lab duo qilamiz. O'ylanib qolaman. Inson bilan inson orasida ham shunday bo'lar ekan. Biz insonlarga faqat ishimiz tushgandagina yaxshi gapiramiz. Hol-ahvol so'raymiz. Xursandchilik vaqtlarimizda esa ularni yo'qlamaymiz ham. Endi o'sha xursandchilik vaqtimizda yo'qlamagan insonlarimiz bizga qiynalgan vaqtimizda yordam berarmidi? Biz esa buni tafakkur qila olmaymiz. Allohim, sen qudratlilarning ham qudratlisidirsan. Barcha narsaga qodir zotsan. Bizga berayotgan son sanoqsiz ne'matlaringni biz oqla olmayapmiz. Ularning haqqini ado qila olmayapmiz. Sen bizni xursandchilikda ham, qiyinchilikda ham yonimizda ekaningni his qila olmayapmiz. Aslida bizning xursandchiligimizning sababi ham sensan. Bizni hayotning ne'matlari bilan siylagan ham o'zingsan. Insonimizda hamma narsa yaxshi bo'lishni boshlasa, qayg'uli, sinovli kunlarimizni unuta boshlaymiz. Ming afsuslar bo'lsin kim, Allohim, seni ham unuta boshlaymiz. Yo Alloh, seni bizdan ayirma. Bizday noshukur bandalaringni o'zing kechir. Xursandchilikda unutib, qayg'uda yodga oluvchi bandalaringni kechir.